Hech kimga sir emaski, kino sanoatida chiroyli ko'rinishga ega. Har doim zamonaviy va har doim eng hayratlanarli odamlar ko'p. Ko'pchilik sevimli aktyor va aktrisalarni go'zalligiga qarab ro'yxatga oladi. Bu hech narsaga putur yetkazmaydi, chunki kimdir film yoki filmda suratga tushishi uchun u ulkan iste'dodga ega bo'lish kerak. Ularni boshqa rassomlardan ajratib turadigan narsa bo'lish lozim. Go'zallik bonus bo'lishi mumkin. Shuningdek, turk kino sanoatining eng go'zal ayollari ham anchagina. Azizlar, bugungi sahifamiz orqali sizlar bilan 2022-yilning eng go'zal va eng qizg'in turk aktrisalarini birgalikda ko'rib chiqamiz. Agar ro'yxatimiz ichida siz sevgi aktrisa bo'lsa, o'sha aktrisani ismini izohlarda yozib qoldiring va sevimli aktrisangiz uchun bitta like bosib qo'ying. Onunchi, Songul Oden. Songul 1979-yilda tug'ilgan. U bizning bugungi ro'yxatimizda eng keksa. Biroq siz uning tashqi ko'rinishiga qarab hech qachon hukm qila olmaysiz. U ajoyib va yosh ko'rinadi. Songul o'zining aktyorlik faoliyatini 1993-yildan boshlagan va u Ferhunde xonimlar filmidagi roli bilan mashhur bo'lib, uni televizion spektakllarda yanada yuksak cho'qqilarga olib chiqqan. Shuningdek, u bir qancha filmlarda ham bosh rollarni ijro qildi. Uni yanada mashhur qilgan film bu Kumush teleserialdir. To'qqizinchi, Farah Zeynep Abdulloh. Bu go'zal aktrisa 1989-yilda tug'ilgan va 2013-yilda Kent universitetini tamomlagan. Uning aktyorlikka bo'lgan muhabbati bor edi. U dramatik serialda rol o'ynash uchun o'qishni to'xtatib qo'yganda ham uning bu qarori uni qo'rqitmagan. Bu harakat o'z samarasini berdi, chunki u mashhurlik cho'qqisiga sekin-asta ko'tarila bordi. U bir nechta mukofotlarni qo'lga kiritganda u jurnalistlarga shunday degan edi: "Bu hali boshlanishim. Bunday yutuqlar hali oldin" deya javob bergan edi. 8-chi, Denis Chakir. Denis Chakir go'zal va iste'dodli ayol. U 1982-yilda tug'ilgan va o'z karyerasining boshidan va ajoyib tezlikda parvoz qilgan paytdan boshlab u o'z muxlislarini hayratda qoldirishni to'xtatmadi. Uning mukammal ko'zlari va iliq tabassumi uning go'zalligini yanada oshiradi. 7-chi, Selin Soydir. Bu xonim sizni darhol o'ziga jalb qiladigan o'ziga xos tinch tabiatga ega. Xotirjamlik va sabrlikni uni tasvirlash uchun ham ishlatish mumkin. Selena 1986-yilda tug'ilgan. Aktyorlikdan tashqari u 2007-yilgi dunyo go'zali va Turkiyaning eng go'zal aktrisasi unvonini qo'lga kiritgan mashhur modelyer. Agar siz butun dunyo bo'ylab turk xalqlarining an'analarini mukammal ifodalovchi ayolni qidirayotgan bo'lsangiz, unga bir nazar tashlang. U bu qiz Selena o'z nomini yaratdi va uni hech kim undan tortib ololmaydi. Yana aktrisa va model sifatida albatta. 6-chi, Oyku Karayel. Xo'sh, biz ham uning ko'zlaridan boshlashimiz mumkin. Uning ajoyib ko'zlari sizni ularga g'arq qiladi. Agar meni so'rasangiz, ular mukammal shakldir. Oyku 1990-yilda tug'ilgan va uning aktyorlik karyerasi sezilarli darajada o'sgan. Uning aktyorlik iste'dodi o'ziga xos, go'zalligi va jozibasi uni yanada maftunkor qiladi. Kollejni tamomlagandan so'ng u aktyorlikka bo'lgan muhabbatini ko'rsatdi hamda olovni ushlab turish uchun ajoyib ish qildi. U ko'plab mukofotlar sohibasi va uning bu mukofotlari haqida gapiradigan bo'lsak, yana bitta sahifa tayyorlasa bo'ladi. Ha, mayli, uni keyinga qoldiramiz. 5-chi pog'onamizda Berguzar Korel. Korel 1982-yilda tug'ilgan va nafis, ajoyib ko'rinadi. U go'zal qo'g'irchoqqa o'xshaydi. Siz shunchaki qarashni xohlaysiz. Qo'rqinchli tarzda emas albatta. Uning jozibasi avtomatik tarzda ishlaydi. Aktrisa sifatida u juda iste'dodli va ishi uchun maqtov undan oldin keladi. U ko'plab filmlarda suratga tushdi va unga berilgan rolni maromiga yetkazib ijro qildi. 4-chi, Serenay Sarikaya.
Serenay 1991 yılda tug'ilgan. Shuningdek, u o'z biznesini juda yaxshi boshqara oladigan aktrisa va tajribali modeler. Uning modellik karyerasi 15 yoshida kashf etilgan va ko'plab mukofotlar bilan taqdirlangan. Uning aktyorlik karyerasi Hayron qoldim filmida suratga tushgandan keyin boshlangan va Serenay o'z iste'dodi uchun mukofotlarga sazovor bo'ldi va u albatta aktyorlik sohasida o'z o'rnini egallay boshladi. Uchinchi, Senam Kabal. Siz tushkuningizcha sizni kuldira oladigan ayoldan ko'ra qiziqarli va jozibali narsa yo'q. Senam sizga shunday qila oladi. U 1987-yilda tug'ilgan. U nafaqat model, balki aktrisa ham. U 2002-yilda suratga olingan Enaga film orqali boshlagan. Ushbu filmda Dilara rolini ijro qilgan. So'nggi paytlarda u asosan detektiv, jangari va komedik janrdagi filmlarda suratga tushmoqda. Bizning top reytingimizning ikkinchi o'rindagi aktrisani barchangiz yaxshi tanishingiz aniq. Demak, bu Tuba Buyukustun. Tuba 1982-yilda tug'ilgan. Yana bir go'zallik malikasi. U ham yosh emas, lekin haligacha jozibali aktrisa Tuba aktyorlik faoliyatini 2003-yilda suratga olingan Sultonning kuchi filmida Nesrin rolidan boshlagan va turk kino sanoatida o'z o'rnini egallashi uchun muvaffaqiyat zinapoyasiga ko'tarilgan. U ko'plab mukofotlarga sazovor bo'lgan va shunday deydi: "Kino mening eng sevimli ishim", deydi u. Tubaning eng hayratlanarli xususiyati uning ko'zlaridir. Ushbu aktrisa haqidagi ma'lumotlarni to'liq e'tibor ingizga havola qilishimiz uchun u haqda alohida sahifa tayyorlasa bo'ladi. Azizlar, izohlarda albatta yozib qoldiring, qaysi aktrisa haqida yanada ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lmoqchisiz. Va nihoyat top reytingimizning birinchi pog'onasida Xazal Kaya. U 1993-yilda tug'ilgan. Xazal Kaya nafaqat aktrisa, balki o'zining go'zalligi va jozibasi bilan ko'plab podiumlarni bezatgan modelyerdir. Bu latofatli aktrisa bir qator filmlar va teleseriallarda rol o'ynadi. Buning natijasida u ham ko'plab mukofotlarga sazovor bo'ldi, hamda aktrisa sifatida katta e'tirofga sazovor bo'ldi. Go'zallik va joziba bu ayolni jozibali qiladigan yagona narsa emas. Uning maoshi ham juda yuqori. U Turkiyadagi eng ko'p maosh oluvchi aktrisalardan biri hisoblanadi. Ushbu aktrisani o'ynagan filmlarni ko'rganmisiz? Agarda ko'rgan bo'lsangiz, izohlarda albatta yozib qoldiring. Qadrli do'stlar, ma'lumotlarimiz sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa, biz bundan mamnunmiz. Keyingi dasturlargacha o'zingizni ehtiyot qiling. Media Magnat orqali yana ko'rishguncha, omon bo'ling.